Əməli turmuşumuzda şərait qancha yaxşı bo'lgan aholilarningki bezlishi shuncha oddiy, ozoda. Lekin turmushi g'urgul o'tayotgan aholilarning o'zlari qaraydigan bo'lsak, aksicha har xil narsalardan liq to'shib kirdi. Ya'ni ularning balkoniga necha yildan buyon kiymagan koni oyoqlar dövlab qo'yilgan. Oshxona shkabi, so'lyo tomoq qoshlari bilan liq to'lgan. To'nglatqining to'ng'itish bo'limizda burun eshib qolgan go'shtlar dövlangan bo'lib, hamma narsani tashlash ko'z qiymay, ko'nglimda hamon bir kun ishlatib qolishim mumkin deb o'ylaydi. Natijada bunda ushaq-ushaq narsalar dövlanaverib, uyga o'xshamay, aksicha bir omborga o'xshab qolgan bo'lib, odam bir döv keraksiz narsalar bilan birga turishga majbur bo'ladi. Nurg'un kishilarning nazarida narsa tashlashga ko'zi qiymaslik, oila tirishchanlik, iqtisodchanlik bilan tutqanlik deb qaraydi. Amaliyotda keraksiz narsalarni yig'ib olish iqtisodchanlik emas, balki ko'pincha hollarda namratlikdan qo'rqib ketganlikdan qolgan asorat. Bundaq kishilar doim moddiy ashyolarning dishmasligidan ansirab, ko'ngilda bexatarlik tuyg'usi yo'q bo'lg'achqa, keraksiz narsalar bilan uydagi har bir bo'shliqni to'ldirishni o'ylaydi. Lekin ko'nlarda uyning amirlik bo'lsa, boylik kiradigan bo'shliq qolmaydi deydigan gap bor. Bu hargizmi xurofotlik emas, balki bu psixologiya va reallik hisoboti. Yana bir amaliy iqtisodiy hisobot qilib ko'rsak, mayli uy seti bilan yoki uy ijaralang, uyning har bir kvadrat metrining tanarxi bo'ladi. Sal cho'ngroq shaharlarda uy setilish uchun 1 kvadrat metrga necha 10 ming yuan kirdi. Uy ijarash uchunmi 1 kvadrat metr yerga har oyda necha 10 yuan, hatto necha 100 yuan topshirasiz. Lekin bunday qimmatli bo'shliqni olgandan keyin nurg'un kishilar bir da'vatsiz yo'llanma qog'oz eshiklarini dövlab, tartmalarni so'lyo xaltlar bilan to'shtirib, kiyim shkabini necha yil kiymagan kon kiyimlar bilan to'ldirib turdi. Hamda bunday kishilar o'zini pul tejab kun o'tkazyapman deb qaraydi. Amaliyotda bular nihoyat qimmat uyni ilib, uyni pulga yaramaydigan bir döv keraksiz narsalarga to'ldirib olib, axlatxona qilib qo'ydi. Bu o'zining uyini haqsiz keraksiz narsalarni yig'ib olish punkt qilib olganga barobar. Puldarlar bunday ziyon tortishni hargiz qilmaydigan bo'lib, pul xajlab odam tepib keraksiz narsalarni tozalashga roziki, rohat uchun uyda bo'shliq qoldirishni xohlaydi. Onun ustiga texnik cho'nqur ma'noda elib aytgan chog'da keraksiz narsalarni yig'ib olishni yaxshi ko'rishning manbasi qalbidagi kamchilik ham namoratlik tuyg'usi. Ya'ni konini tashlash qiymaydigan kishilar ko'ngilda doim navodi buzilib qolsa-chu, navodi keyin yangisini setib olishga pulim bo'lmasa-chu, navodi keyin o'riqlab qolsam-chu deb o'ylaydi. Gapning ochiqini aytgan chog'da ular buningdan keyin kunlarining yaxshi bo'lib keladiganligiga, texnik ko'p pul topa oladiganligiga ishonmaydi. Ya'ni har kun atrofiga kod ishlatmaydigan narsani yig'ib olgachqa, ularning yoshirin ingida men faqat aplab-saplab kun o'tkazishga loyiq degan ufqum tadrijiy shakllandi. Odam har kuni shunday muhit yashayversa, barliq zehnini aplab-saplab kun o'tkazishga arzimas ishlarni qilishga sarf qiladi. Shuning bilan birga o'zini qanday yuksaldirish, qanday pul tepish, fursatni qanday ching tutishida o'yinishga ra'y bo'lmaydigan bo'lib qoladi. Yana bir nuqtadan qaraganda chog'da uybek qalayimqon bo'lsa, bu muhit psixologiyasiga ta'sir ko'rsatib, odamning zehnini to'xtamay xo'ritib, odamni bearam qiladi va besimis qildirdi. Uyning muhit qalayimqon bo'lgan sari xotinlar uy ishlari sababini asaldan urishib qoladi. Bolalarning ixtini yig'ish iqtidori asaldan ta'sirga uchraydi. Bir oila kishilari har kuni ichki xo'rashchida yursa, ko'ngli xotirjam bo'lmasa, inoqlikdan butun vujudi bilan pul tepishdan qanday so'z ochqani bo'ladi. Oddiysi oliy darajalik mehmon saroyiga kirsam, odam o'zini noit ozod his qiladi. Chunki bu yerda nas kerak az, pokiz, odamning diqqatini chetilgan qalayimqon narsalar yo'q. O'xshashlar puldarlarmi, cho'ng, tekshi qavatlik, oddiy bizalgan uylarni yaxshi ko'rdi. Ularning setib oldig'ini dal shu ozodlik va turmushni kontrol qilish tuyg'usi. Ya'ni kelib muhit pokiz bo'lsa, fikr yo'li aniq bo'ladi. Qaror chiqarishda oson qaymoq qolmaydi. Shunga odat kishilar aslidagi vaziyatni o'zgartirmoqchi bo'lsa, voz kechishni bilish kerak. Ya'ni 1 yil qo'yib qo'ygan, kiyib boqmagan kiyimlarni iyani qilish tegishli bo'lsa, iyani qilib o'tish yoki tashlab o'tish. Vaqt o'tib ketgan dori darmak bo'lsa, terasrash buyumlarini bevosita yo'q qilib o'tamiz. So'g'at saroy, talla bozori sovuq yig'an nachar so'g'at buyumlari, azaldan ishlatmaydigan azon istakanlarning hammasini bir taraf qo'yish kerak. Shundaqlam ozg'in foydani ko'zlab, qo'shib berilgan narsalar uchun ishlatmaydigan bir döv narsalarni setib olishning o'rni yo'q. Chunki haqsiz narsa amaliyotda eng qimmat bo'lib, o'zining o'yingizdagi bo'shliqni, ya'ni zehningizni xo'rtidi. Uyda faqat doim ishlatadigan va qarmoq kayfiyatni yaxshilaydigan narsa ikki xil narsa qolsa bo'ldi. Hamda narsa kerak setib olgan chog'da ko'proq pul xajlab, sufti yaxshiroqni setib olishga bo'ldi. Hargizmi azon narsani qo'g'lishib, sufti nachar, uzun ishlatgan bo'lmaydigan narsani setib olmaslik kerak. Uyni yig'ishtirishmi, mohiyatda o'zining hayotini retlaganlik. Chunki sizning tozalaydiganingiz faqat eski narsalar bo'lib qolmay, yaxin muhimi qalbingizdagi tashvish, yana kelgusiga bo'lgan xotirjamsizlik. Uyda bo'shliqlar qoldirilganda, ondan ko'nglingizda imkoniyat qoldig'ini bo'ldi. Faqat sizga yuk bo'lib qolgan ushaq-ushaq ishlarni tashlab qo'ygandilar, ondan texnik yaxshi fursat va texnik yaxshi turmushni kutib olasiz. Bundaqda bu qitimli temamiz mishada oxirlashdi. Yoqtirgan bo'lsangiz bir tal yurak berib, meni qaytib bilan texnik yaxshi bo'lgan mazmunlarni sizlarga davomli yo'llab turaman.